qilmoqda. Madaniy tadbirga O'zbekiston xalq artistlari, qiziqchilar va xonandalarning tashrifi chindan ham charchoqlarni aritmoqda. Bunaqa go'zal kunda, yaxshi kunda shu kutib shunga yetib kelgan xalq juda katta duolar qilyapti hozir. Bu yerdan biz avval ham o'tganmiz, bu joylardan. Avval ham kelganman men bu yerlarga. Yo'l qanaqaligini bilardim. Uylar qanaqaligini ko'rganman. Masalan, uni aytgani uyalaman. U holatda aytgan. Hozir men hamma joyga olib kirib ko'rsatib chiqdilar rahbarlar. Ashi qilingan joylarda, yo'llarda, uylarda juda go'zal qilingan. Hali eski joylarni buzib, o'rniga yangi uylar qurilibdi. Bundan tashqari yana boshqatdan hali 3 etajli, 5 etajli imoratlar qurilibdi. Endi buni shaharga o'xshab qopti-da. Oddiy bir cho'lda ichida bitta shahar paydo bo'lyapti. Bu kunga yetgan onaxonlar mana ko'z yoshi bilan duo qilyapti, ko'rdim men. Hozir men kirgan joylarda mana tikuv sexlari qilinibdi. Yana uylarni qurilib, uyni qurib, unga parniga ham qurib berilibdi. Bunga shodlanish kerak. Bunga xursand bo'lish kerak. Buning uchun odam maza qilish kerak. Hayot mana boshqatdan chiroyli boshlanyapti. Bizni sog'inib kutganlar bor edi. Yana kamiga bizni ashillam, o'sha yerda ashil aytib berasan deyaptilar. Ashu ali sexlarni oldida. Bu yerda ham aytib berdim. Endi bu yerga ham mana keldik. Bu yerda ularni xursand qildik. Bizi vazifamiz xursand qilish. Ularni ko'zidagi xursandchilik holatlarini ko'rish edi. Shunga men erishdim.